Devam ettim. Yap. Hop, demek yangi temamiz. Rostdan manfaat bilan gaplashish yaxshi emasmi hozir? Yaxshi variant umid qoldim. Hozirda shunday nima? Yaxshi variant. Oxirini o'ylash kerak. To'g'ri, lekin uzoqqa bormaydi shu bor. Kim bilan o'ylasanki oxirini? Manfaating bilan o'ylaysan, manfaating hech narsa yo'q. Xo'p, masalan, kimdan o'ylaman? Men shunday fotodan yuraman, oxiri o'zim yaxshi qiz deb o'ylagan odamni topaman yoki topadi. 20-30 ming yurib qazandir. Kartonga kirib. O misol uchun deb aytdim, to'g'rimi? Misol uchun. Xo'p, bu men hozir tipичный o'zbek kulturidagi odam bo'lib aytibman. Shu qizni topaman и turmush quramiz. Lekin men shu odam hech kim ishonmagan holda, o'zim ishonmagan holda deb tushuntiraman-da, ishonmagan holda ulardan foydalanib yuraman. Oxirida bir uylanaman kimdir. Bo'ldi, shundan boqlashaveraman. No kerak mana sevgi. If we can make it out with her, with my wife, why do I need some like love for it? Masalan, aytadi-ku. Can you even imagine loveless marriage? Masalan, aytadi-ku. Bizning o'zbek cultureda haqiqiy sevgi to'ydan keyin sevgi. To'g'rimi? Well, I guess that's right. That's right though. Right? No, that's just lie. Yolg'on. That won't last long. I mean, she gotta have some things that keeps her with you. That's Well, not yeah. love. Why not? She can use you, then like throw The you divorce. away. The divorce. Yeah, I just take half the thing. Even Ah. kids. Yeah, Well, that may not happen, you know. Anyways, sure. demak shuni, babram. Demak shu yaxshiroq variant. Babram. Lekin demak просто bir ishlanish kerak. Agar qaradan inson umuman jiddiyat kerak bo'lmasa, yoki ko'p vaqt davom etadigan o'zi bo'lmasa, unda Xo'p, Best shunday variant. yurishni, просто yurish. просто yurish. Отношенияda bo'lish, просто так. Ma'nosiz. Ma'nosiz? Просто так yurish ma'nosiz. Hech bir agar o'da qiziq o'zi bo'lmasa, yoki umuman bir seriozniy vaziyat bo'lmasa. Ma'nosiz u. Понятно. Xo'p, boshqa narsa yo'qmi? То есть, aynan shu mavzuda qo'shimcha? Bu relationshiplarda Da. senda bor? You gotta be smart enough to be genuine. That's what I say. Yeah, in Uzbek language? Yeah. O'zingiz aqlingiz yetishi kerak, o'zingizni nechiklaringizni ko'rsatishingiz uchun, to'g'ri odamligingizni. Keyin Yep. bilib olasiz kimligini. Yeah, Okay. that's right. Chopqoyasiz agar yomon odam. Lekin u qiyin. Yaxshi odam bo'lsa, Sen uni tan olishing kerak. da. Shuning uchun ham aqlli yetish kerak. Xo'p, qaraman. Okay, relationship, отношения gaplashdik. Aslan gapimiz bor, jamiyat, universitet и уже hozir young generation, yosh avlod yoki yosh bizani avloddan. Gen Z'mizmi biz shunda? Gen Z. Qaysi holatda bizlar ingliz tili yordam berdi-ku, to'g'rimi? Bizning mindsetimiz boshqacharoq bo'lishini. Hoy, ko'p qolibdi. Yordam berdi-ku, to'g'rimi? Bizlar bilishimiz aqarani. Bilishimiz bizani dunyoning qaysi joyida bizani tayinlashimiz nodir institutda, demak bizlar bilamiz ingliz tilini bilgan holda. Bizlar bilishimiz yordam berdi turishda bu Elon Musk Mars uchatır, lekin biz ishlatib o'tiribmiz, nonni gaplashib o'tiribmiz. Society faqat jamiyatni gaplashib o'tiribmiz. Qaysidir tumanda, qaysi universitetda, qaysi xonada. Shunga yordam beradi. Qaysidir rivojlanish bo'lib turibdi, qaysidir esa qaram pasayish bo'lib turibdi. Bu narsalarni bilish uchun faqat sen ingliz tili yordam berding bizlar. Agar tasavvur etaylik, biz ingliz tili bizda taklandi yoki o'sha bilmadi, ingliz tilini bilmaymiz. Yangiliklar ham ingliz tilida ko'ramiz, social media ham ingliz tilida ko'ramiz. Hayotimiz nechik bo'lardi? Seryosh. That would be despairing hell. That would be a despairing hell, that's what it is. Yeah, in Uzbek language. O'zbek tili muqaddas til. Unutmang shuni. Dono xalqim. Gap ben tarafında paxta bo'lamadi uni. Yeah. O'zbekiston Respublikasining ona tili bu o'zbek tili. Albatta. Biz Biz yoshlar, biz nimaga yurtizam va o'zimda yebaraman darim уже ingliz tilini aralashtirmasam. Yesi, alright, don't laugh. Yeah, makilab qolaman. Xo'p, bizlar nachun unda konstitutsiyada yozib qo'ydik, O'zbekiston Respublikasining yagona tili, ona tili bu o'zbek tili. Nachun unda ingliz tilida gaplashib o'tirish yoki gaplashib yurish ko'chada normalniy. Ko'chada, restoranlarda, boshqada servis rus tilida bo'lishi, dokumentlar rus tilida bo'lishi normalniy.
Biz aytib turamiz yo'q, bu o'zbek tilida bo'lsin-da. Biz hozir undan o'ch ingliz tilida gaplashib o'tiribmiz. İşte bunda ko'proq odam tushunadi. İngliz tilidan. Yo biz hozir Yevropaga chiqsakmiz yo'q, ko'tarib podkastni ko'tar. To'g'ri. Süper bu zaman. Bizlar burada ma'lum bir gruppa, I mean like people that were trying to get this thing too. You know? Wow. Bilmayman. Ma'lum bir odam var bizlar. Shu narsani g'oyadan olib borish. Yeah. Ingliz tilida, o'zbek tilida. Ha, agar Shuni o'zbek tilida bersangiz. gaplab o'tirarsak, bitta ma'nosi bo'lib qoladi. Mana shu masalan. O'zbek tilida gaplab o'tirsak, ma'nosi bo'lib qoladi. Alright. Universitetga qaytadan bo'lsak. Qaytamiz universitetga, yo boshqa tomonga boramizmi? Ovoz o'tadi. Universitetimizga qaytamiz. Universitetda yana qo'lni kisarsin. Kisar, sen ham kisarishing kerak. Chunki biz universitetimizni sevamiz. Siz odamlarni sevamiz. Buning uchun Kitapdagandan keyin kesib tashlarsın. biz universitetimizni sevamiz. Buning uchun 5 sekundlik jimjitlik. Bo'ldi, tamam. Jimjitlik tamam bo'ldi. Well, yana qaraman. Bu podkast davom etadi. Bu просто hozir bu freestyle proyekt, doğru? Просто qaytib olacakmiz formani. Просто fun etib boshlatib qaytib olacakmiz. If you sorry for doing this, alright, I'm not like well cultured people. I'm not well cultured person, whatever you call it. Yep, then if you have interesting topics, like interesting thing to talk about, you can connect us, you can contact us however you want. Well, I guess that's our channel, Mamun Podcast. Don't try to change it though. Yeah, We're not gonna change Mamun anything. Yep, we're not gonna change anything. But we'll add something. The best ideas we'll add. But we're not gonna change anything. What do you mean change? We will not change anything like In The this, name of the channel? yeah, the channel, I mean, topic the- of the yeah. channel, topic of the what we podcast, do you know. here. I got it. Episodes will be episode davom etadi. Bu chiqishda qaranglar. Chunki biz harakat etib turamiz yo'q, minglab odamlar ko'rsin. Biz harakat etib turibmiz. Universitetda Mamun podkastda tursin. Universitetning hayotida nobod turarlar chiqishi mumkin. Shu narsa chiqishi mumkin. Bizning hozirgi generatsiyamizda, shu generationda bo'lib turgan qiziq voqealar yoki просто o'zgarishlar nokerak bo'lsa, nobod tutdi, ashuni bilib olish uchun bo'lishi mumkin. Kerak bo'lsa boshqa ayol kishini ham yoki womenlarni ham chaqirib suhbatlashishimiz mumkin. Bizning jamiyatda noqulaylik o'tdi, inovi o'zgartirish ketish kerak. You know what I'm talking about, right? Right. Well. What else we can talk about it? I guess. Well. All right, go ahead. I just carried away. It's alright. I guess you know one thing about this university or about this society, right? Nachundir skучно bo'lib batirganning ko'p bilgan sari ko'p narsa o'zgarmasligini bilgan sari. The more you know, more disappointed you get. Universitetda yoki jamiyatda ko'p narsa o'zgarmasligini bilgan sari уже unga talpinish, uni o'zgartirishga harakat susayadi. Chunki biz bilamiz, yo'q degan javob, bu yo'q degan javob. Buni o'zgartirish uchun men orqamda artilleriya bo'lish kerakdan tanka bo'lish kerak. Tanka bilan kelib bir aytib bilishim kerak, işte buni o'zgartirsak yaxshiroq bo'lardi, uzr deyishim mumkin. Gaping o'tishi uchun. Yani gapimiz uchun. Shunda turish kerak odamlarda, tankani yanında. Umid qilamiz, bu bedagi ayrim qora yoki oppoq gaplar o'z egalarini topadi. Bizani topishimiz mumkin. Biz hamisha mamnun universitetda bo'lamiz. Bizani qo'rqadigan odamimiz. We are not afraid of people around here. We are afraid of someone about that. So don't worry about it. We are here always. You can find us. I guess that's all. This was Mamun Podcast. With you guys, our friends Behruz, Hakim, and Ismail, and just Mayun. Keep watching us, subscribe to us, whatever, put the likes, put the comments. Say what you know, or what you know about our society, or commentaries. What you wanna know. Yeah, what you wanna know. Commentaries yazsangiz mumkin. Nomi ko'proq haqida gaplashishimiz haqida yoki sizlar boshida bu freestyle da hate yazsangizlar ham bildiringlar, hatlaringizni va boshqa Hatelaringizni bildiringlar, iltimos. Rasam. Juda kerak bizga. Qaranglar, Foto comment. haters
Bizim zor adamlar haterlar çünkü Aa. they still watch us. Ben bizden küçültedi. Demek bunlar bizden fanatımız kutlarım. Prosta fanatlar arasında kategoride haterlar kategorisi. O'zini aldab turibdi da. Ya, yaxshi ko'raman yoki yomon ko'raman bularni. Lekin ba'zan ko'rib qoldingiz-ku o'sha. Yaqindan boshlab gaplashdik. Gaplashib qoldim. Haters are fans. I like my what else? haters. You like your haters. Yeah. I like my haters, and haters does hate me and maybe my girlfriend, but we don't care about it. They are happy, and we will be happy again. So see you soon in our next episode, and we'll see you soon. In our whatever it was. Bye bye. I fucked it up, right? Whatever. So see you soon in our next episode. We'll wait you down here with new topics, with new people maybe. We'll New members, new members. supposedly. Yep, we'll get to know about it. So cheers, have a good time, bye bye. I guess that's all right. Aha. That was all. Yeah, that's all. Sağ olun, basın. Assalomu alaykum. Endi kelgan